Ko'rib turganingiz bu tikuv mashinalari va asbob-uskunalar tikuvchilik sexi yoki korxonasining ochilish marosimi uchun taxlab qo'yilmagan yoki qishloq xo'jaligi texnikalari ko'rgazmasi uchun ham emas. Ushbu asbob-uskunalar va tikuv mashinalarining har birining egasi bor. Ular Samarqand viloyati Paxtachi tumani 3-sektor hududidagi 15 mahallada temir, ayollar va yoshlar daftarlarida ro'yxatda turuvchi oila vakillari hisoblanadi. Mahalla vakillari o'z navbatida mototkultivator, tikuv mashinalari, elektropechlar, payvandlash uskunasi, mashina yuvishga mo'ljallangan karcher uskunalariga ega bo'lishdi. Ishtirokchilarning xursandchiligi cheksiz, ayrim opa-singillar hatto xursandchilikdan ko'z yoshlarini tuta olmay yig'lab ham yuborishdi. Ular ishli bo'lganlari endilikda mablag' topib, oilaviy daromadga ega bo'lishlaridan mamnun bo'lishmoqda. Xursandchilikdan kulyapmiz ham, yig'layapmiz ham. Shunchalik prezidentimiz bizga yoshlarga shunchalik tashabbus bildirganiga kattakon rahmat aytamiz. Nasibsa xudo xolasa bu mashina ishlatib, farzandlarimizni boqib, xudo xolasa. Ishtirokchilar qatori Shukuni Maftuna Aliqulova va Hilola Saidovaga ham tikuv mashinasi topshirildi. O'zining quvonchli his-tuyg'ularini biz bilan baham ko'rar ekan opa ko'zida yosh bilan gap boshladi. Hilola opaning 8 yoshli qizi Sheringa 1 yil oldin shifokorlar saraton tashxisini qo'yishgan. Biz bilmadik-da. Navoiyga tekshirtirgan aytuvdik, kista dedi. Gematoma dedi. O'zimizdan ana qiluvdik, rozilik berib, o'zim doktorlarga rozilik berib, mayli gematoma bo'lsa, olib tashlasa bolam bebaq yaxshi bo'lib ketar dedi. Ular kesib ko'rdilar, yo'q, bu gematoma emas. Samarqand onkologiya, jo'natdi onkologiyada. Saraton sarkomasi dedi-da. Ko'payadigani. 3 ximiyaga bordik, 3-ovga borolmay qoldik. Mahallakamiz Mamropa yordam bilan Toshkentga yetib keldik. Toshkentdagilar bo'ldi, umidi yo'q, oxirgi nuqtada olib kelibsizlar dedi. Sanjar aka yordam qildi, Allohim umridan baraka topsin. Shu Toshkentga yetib, ko'rsatib, tekshirtirib, qizimni xursand qildi. Shu moddiy, ma'naviy tomondan yordam qildi. Toshkentlarga yetib ko'rsatdi. Hozir og'riq qoldiruvchi ukol bilan o'tiribman. Nasibsa tikaman, hammasidan ham qizim xursand. Tikish mashina olib kelsangiz, menga ko'ylaklar tikishni o'rgatasiz, tikaman men ham. Tikuv mashinasi olgach, Hilola opa uyiga borishga shoshildi. Chunki u kishi tikuv mashinasi olsa qiziga yangi ko'ylak tikib berishni va'da qilgan edi. O'z navbatda Sherin ham onasini intizorlik bilan kutar edi. Shifokorlar Sherinning kasalligini darhol aniqlay olishmagan. Navoiylik tibbiyot mutaxassislari qizchada kista borligini aytishadi. Ammo Samarqandlik va Toshkentlik shifokorlar unda saraton kasalligi aniqlanganligini ma'lum qilishgan. Bugungi kunda Sherin har kuni kuchayib borayotgan og'riqlarini bir muncha saytiruvchi, ya'ni og'riq qoldiruvchi dorilarni qabul qiladi. Kasalligiga qaramay, u she'r yodlashni, kelajakda esa mohir oshpaz bo'lishni orzu qiladi. Gulga qo'ngan kapalak, qanotlari kamalak, o'zing gulga o'xshaysan, mudam shoshib yashaysan, ne uchun joning halak, aytgin go'zal kapalak. Hilola opaning turmush o'rtog'i qorovul bo'lib ishlaydi. O'zlari esa farrosh. Mazkur oilaga taraqqiyot mahalla fuqarolar yig'ini raisi va qo'ni-qo'shnilari yordam berib kelishmoqda. Endi esa Hilola opa qizini oldida, uyida tikuvchilik faoliyati bilan shug'ullanadi. Gulzoda Ravshanova probatsiya nazoratida. U kishi hayotidagi qiyinchiliklar va qora kunlari haqida gapirishni istamadi, lekin bugungi tadbirdan mamnun. Paxtachi tumani 3-sektor rahbarining ko'magi bilan u ishga joylashdi. Imtiyozli kredit evaziga tikuvchilik mashinasiga ega bo'ldi. Mana shuncha narsalarni bizga yaratib berganligi uchun, mana shu tikish mashinalarini ajratgani uchun bir nafar farzandim bor o'zimda, o'sha hozir tikuvchilik bilan shug'ullanaman. Nomimda uyim bor, kredit davlat mana shu kam ta'minlangan uylardan ajratganligi uchun boshlang'ich to'lovini to'lab berdi. Qolgan to'lovini o'zim mana shu tikish mashinasi orqasida qizim ikkalamiz birgalikda tikish qilib to'layapmiz. Prezidentimga rahmat. Bundan 5 yil oldin bunaqa narsalar umuman yo'q edi. Odam xuddi bir tush ko'radigandek-da. Shu kuni jami 120 ta tikuv mashinalari topshirildi. Mana davlatimiz tomonidan eng kam kredit miqdorida tikish mashinalari berilayotgan oilaviy biznes uchun shulardan men ham olib oilamga bir yordam kelsa menga ham yaxshi, davlatimizga ham yaxshi. Har oyiga boshda 50 necha mingdan to'lanib, keyin 3-chi yilga o'tganda biroz ko'tariladi. Yaxshi, menga qulay. Bizaga mana anaqa mashinadan 2 ta oldik, opa singil ikkovimiz. Ikkovimiz birga ishlatamiz, nasib bo'lsa.
Opam tikuvchi, menga yordam beradi, men ham opamga yordam beraman. Juda ham xursandman, uyga ishsiz o'tiruvdik. Nasib bo'lsa, endi yonimga 4-5 ta qizlarni olib, tikuvchilik kengaytirib, hammaga foydasi tegigan ish boshlamoqchiman, tadbirkor ayol bo'lmoqchiman. Hozir bolachalarim bilan uyda edim, meni ular desatga berib, mana endi bemalol uyda boshlayman ishni. Shuningdek, tadbirda tuman aholisiga motokultivator, payvandlar uskunalari, avtomashinalarni yuvish uchun karcherlar topshirildi. Uskunalar miqdorining yarmi mahalliy budjetdan subsidiyalar ajratish orqali to'langan bo'lsa, qolgan qismi egalari tomonidan bosqichma-bosqich to'lab boriladi. Murojaat qilgandik, o'zlar mahalla tomonidan o'qilindi, yerim bor edi, shunga o'qilishdi. Mahalla tomonidan motokultivator berishdilar. Subsidiya asosida telefon qilib, davlat tomonidan o'qilinyapti. Dehqonchilik qilaman deb ishxonam bor edi, shunga qo'l mehnatini qilardik, hozir texnikani o'qilib, ishxonaga o'qilishda texnikani o'qilamiz. Tumanning 3-chi sektori rahbarining ko'magi bilan muhtoj aholi qatlamiga 279 million so'm miqdorida imtiyozli kreditlar va qariyb bir xil miqdordagi subsidiyalar ajratildi. 164 nafar yoshlar va ayollarga issiqxona tashkil etish, parrandachilikni rivojlantirish, chorvachilik, baliq yetishtirish va boshqa sohalar uchun 272 million so'm miqdorida kreditlar ajratildi.